Germaniya iqtisodi chidamli qilib qurilgan. Uning g'ildiraklari ancha-munchaga to'xtamaydi. Ammo bayram arafasida ish ko'paysa-da, mana bu novvoyxonada ko'tarinki kayfiyat sezilmaydi. Ishchilarimga ancha ko'proq maosh to'layapman. Energiya narxlari ham oshdi. Masalliqlar, sariyog' narxi ko'tarilgan. Barining yukini iste'molchiga qo'yolmayman. Pandemiya tanaffusi ortidan Drezdenga yana Milod bayrami bozorlari qaytgan. Ammo ko'plarning xavotiri bu qishda issiqlik to'lovlarini to'lash haqida. Buning hammasiga Rossiya Putin sababchi, biz esa to'layapmiz. Germaniya Rossiya energiyasiga juda qaram edi. Hukumat bu qish mavsumi uchun yetarli zaxiralarni yig'ib oldi. Ammo aholi uning narxini ko'tara oladimi? Hukumat har bir uy va kichik bizneslar uchun dekabr to'lovini to'lab berishini aytdi. Yanvardan esa Germaniya gaz va elektr narxlariga cheklov kiritadi. Kam ta'minlanganlarga yordam oshgan va ko'plarga bir martalik 300 yevro berilgan. Buning bari Germaniyaga 300 milliard yevroga tushyapti. Hali gaz uchun to'lovlar kelgani yo'q. Kelsinchi ko'ramiz. Hukumat bizni qo'llab-quvvatlashga qodir emas. Yordam beramiz deydi, lekin ko'rmadik hali. Kansler Olaf Scholz xalqning roziligiga muhtoj, chunki Yevropadagi qo'shnilari uning o'z uyidagi xarajatlaridan mamnun emaslar. U Yevropa ittifoqida energiya narxiga cheklov qo'yilishiga qarshi chiqqan. Xo'sh, u Germaniyani birinchi qo'yyaptimi? Men aksincha degan bo'lardim. Maqsad Yevropani barqarorlashtirish. Germaniya bunda hal qiluvchi rol o'ynaydi. Dunyo yangidan bo'lingan, iqtisodiy markazlar siljigan. Amerikaga, Xitoyga qarang. Biz Yevropada ularga moslashishimiz kerak. Yordam pullariga qaramay, oilalar va bizneslar yuqori narxlarga yuz tutadi. Germaniya esa energiya zaxiralarini tejashi kerak. Sahiylik bayrami endi boshlandi, ammo ko'plar allaqachon xarajatlarini kamaytirmoqda.